Bugun umraga borib kelib, bir haftadan keyin umraga boraman, 2 haftadan keyin yana umraga boraman, pulim ko'payib ketdi, umraga boraman deganlar juda ko'payib ketdi. Kechirasizlar, u keyingi paytda umra ham sayohat bo'lib ketdi. Bu ibodat edi o'zi aslida. Bu ibodat edi, bu sayohat emas edi. Riyo emas, xo'ja ko'rsin emas, Ka'bani oldida suratini oladigan narsa emas u. Hammaga ko'rsatib, bugun umrada, ertaga boshqa joyda kelib yana umrada ko'rsatadigan narsa emas bu. Hozir shunaqa bo'lib ketdiki, odamlar umrani o'yinchoq qilib yuborishdi. Kechirasizlar, shu darajada haddimizdan oshibmizki, ba'zi bir o'ziga to'q puldor birodarlar umra navbat qilib gap beradigan bo'pti. Bu keyingi oy sizni navbatingiz, siz gapni berasiz desa, gapni qayerda berarkan? U umrada berarkan. Astag'firulloh. Shunaqa bo'lib ketdi. Endi men mana bu hadisni eslatmoqchiman. Aziz birodar, siz bitta musulmonni, bitta hamyurtingizni, bitta faqirni, bitta miskinni holini chiqarish uchun bir yurib qo'ying. Bir oy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda masjidlarda e'tikof o'tirgan savobini olasiz. Mana sizga taklif. Shuni maqsad o'zi asli nima, o'zi bu yoqqa borishdan maqsad savobda, azizlar. Hamma ibodatlar faqat savob uchun qilinadi. Riyo uchun bo'lsa buni foydasi yo'q. Uni o'rniga Alloh uchun qilinadigan ishlarni ko'paytirish kerak. Ammo Rasulimiz alayhissalom bir gap aytdilar. Men bir birodarning, bir musulmon birodarning hojatini chiqarish uchun, uni ravo qilishlik uchun yurishim, o'shini bir harakat qilishim dedilar. Mana bu Masjid-i Nabaviyda bir oy e'tikof o'tirganimdan ko'ra yaxshiroq dedilar. Mahalla ko'ylarda kambag'al mana shu yetimlarni ko'rganimizda ularni e'tiborimizni yanada kuchaytirishimiz kerak.